يرمي حشمسان لا عادي ولا زين ما كيف يا تو هكا ايه انت بتاع جعان مش قلت بيت شابونا قويدن شابونا قويدن تزمن سال اغلب ولا اقل اردن سنبي كيف يا تو اكي مالك كيف تدخل تنخل تشدي اوكي تنجل تايفين تنبقى يولي من هاتم Assalomu alaykum hurmatli Instagram muxlislari, hozir sizlar uchun Otabek Xopizdan ajoyib bir kuy. Marhamat. Oqar daryoga ham kimdir band bergan? Yashang Xopiz. Hayot kimga asal, kimga qand bergan? Sarkash deb ey do'stim koyma meni. G'anim senga emas, menga pand bergan. Ey yashang, yashang. Endi ushbu qo'shiq haqida sizlar bir narsa so'rasak, ushbu qo'shiq kimga tegishli qo'shiq bo'ladi bu? Endi bu qo'shiq ustozlarimiz aytgan, ustozlarimiz bilib aytishgan kimga tegishliligini. Uzr, sal kecha qoldim. Ha, mayli, mayli, mayli. Oqar daryoga kimdir band bergan. Hayot kimga asal, kimga qand bergan? Yashay! Sarkash deb, ey do'stim, qo'yma meni. G'anim senga emas, menga pand bergan. Esdan chiqdi. Boshdan so'ng. Burgut uchish kerak bo'lgan cho'qqida. Zog'cha uchib yurar bunga ne sabab? Hopis truplar bilanmi? Voy yashay! Ishtiyib qoldim. Ishtiyib qoldim kimdir o'lganligim aytib chaud yurganmish. Sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat, rahmat. Bor bo'lib ketsin. Yo, men o'lganman. Shu ham qo'yvaring. Unga shukrat kelarmiz. Rahmat, salomat bo'linglar, hofizlar, rahmat. Ey o'g'lon, avvalo otingni tushdi. Bo'ladi, bo'ladi, aka, rahmat, bo'ladi. Oxirgi tashdas. O'zing 17 minga shunda. Rashid xullas qaramay qara, bitta shura qilish kerak edi, ikkita bo'lish kerak yozsam. Qanaqa shunda? Qanaqadir misol uchun bitta san'atkorni tanimaganing to'g'risida qilaylik, misol uchun mana. Ko'chaning boshida bitta kishi bor. Ismi G'iyos, jonimga tegdi. G'iyos Boytayev to'g'risida qilsa-chi? G'iyos Boytayev tanimadingmi? Kim bor bu Xopizlardan to'g'ri? Roshan Komilovni tanimadingmi? Yo. Roshan Komilov hamma taniydi. Nima kim maqsi bo'lar ekan? Masalan, Olmaxon Hayitovani tanimadingmi? G'alati o'qqanlar ekan. Shukr akamni tanimadingmi? Yoki masalan, Jahon akam, bojalarni tanimadingmi? Ko'chani boshida bitta bola bor. Ismi Jahon, jonimga tegdi. Jonimga tegdi. Kinoda o'ynaganman deydi, kakas kinoda o'ynaydi. Ashula aytganman deydi, tanimadim. Keyin orqasidan voy tanimadingmi? Ha, Zurtvida chiqsa, MTVda chiqsa, Sevimli u MyFab na, o kakas. Hit bo'ladi, men javob beraman, oke, men. Bojalarni tanimadingmi? Qanaqshaq qilamiz ham, ha? Ha, zo'r ketadi mana mana shu. Ha, yoki Borisa azga boshqacha. Qachon olib ketib qolasmi kida? Bilarman o'zi, normalni. Qani ko'ram, shu ashuni chiqqandan keyin qanaqa bo'lishini dedi. Yo, Alisher Fayzni tanimadingmi? Yo, Alisher Fayzni. Qo'vish, qo'vishmayapti. Bojalarni tanimadingmi? Mana shu yaxshi, mana shu yozamiz, yozamiz. Hurmatli Instagram muxlislarimiz. Shaharda o'shaga turibmiz. Odamlar nima edi, madridan rahmat. Kanki uchishyapti. Bizni jamoa hamma g'ayrat g'ayrat instagram ha instagram mayli instagramni ko'rsin g'ayrat men maratman hozir uchamanman buni taqib uchamanman ko'rgan hozir uchaman a jo'lni ham oq kiyimni tushib kelalar lekin gap bo'lishi mumkin odam yoza qilishadi thank you Michael Jackson, the cap and the go.
biz hozir mana Zo'r TV kanali ijodkorlari yangi yil kuni ketadigan yangi Shurik Electric degan Shurik Electric degan film suratga olmoqdamiz. Xudo xolisa 31 dekabr kuni Zo'r TV kanalida tomosha qilishingiz mumkin. Film qahramonlaridan birini bunga joy etamiz. Rahmatlar kelamiz. Xullas, yangi yil kuni tomosha qilishni unutmang. Shurik Electric. Halt lunch. Hey. Yaxshimisiz? Menga aytasizmi? Ha? Qo'lingizga xotlanchmi? Ha, xotlanch. Yurgan bor aka. Idishlisi chiqdimi? Ha, salfetkasi ham bor. Ting-ting. Ishi qara qo'ying. Ha, xotlanch qoldirib ketaring. Kimsiz siz? Mona Lisa mı? O, öz okşam yaptı. Endice, doma. Sen yemin git. Kim var? Bu dişlere hem var, bir kısa hem var. Hayras. Hem de ne yapar, yasma havası. Ama o kadar yasma. Ne ya? Bak ola! Bak! Bizde azgın mı? O kadar pişip kaldı pişmedi mi? Yok yok, hadi var, hadi. Okey. Parkladık, pişiş pus pis kımayamız. Oğlum, tez pişemiyor o kadar. Ne yapalım? Birinci gün hotlantı suyu kırıtsın senle. Hotlantı mı? Ha, ikinci gün hotlantı kuyu kırıtsın senle. Yok, gene bitti bana mı var? Değil mi? Gelin gün dur diyor. Hotlantı piramide kıp diyene senle değil mi? Ha? Üstü gelin gün haykenli koy senle. Oğlum, muamma ne var? Zorunluk ya, selamun aleyküm. Zimsiz. Aka, kras ortaya çıkıp duruyor dedi. Ana chet tilini yaxshi bilasiz-ku, nima? Ruschada xayr bo'pti degan so'z bor. O'zbekchada shu ruschada nima bo'ladi? Xayr, paka. Paka. Inglizchada-chi? Goodbye. Goodbye. Ha, to'g'ri ekan. Ana o'zbekchada nima bo'ladi aka? Xayr, bo'pti degani. Ha, bo'pti yaxshi boringlar, kelib turinglar uyga o'tiradigan bo'lib, salom so'rab qo'yinglar. Uyga yetib olib, rahmat, telefon qo'yib qo'ygan deydi. Agar mavodi ham uzrroq kelayotgan bo'lsa Yo'lga yo'lingda mavoda payni tushsa 5 minutda javobarsan telefonga degan bo'ladi. Ha, bu o'zbekchada xayr. Ha, rahmat aka. Xayr, yaxshi turinglar. Uyga borib telefon qilib qo'ymang, ha? Xo'p, bo'ldi. Mavoda yo'lingda payni chiqib tashlab yuborasan 5 minut. Bo'ldi aka, xo'p, xayr. Tashlaganda javobarsan. O'kshi 10 minutda javobarsan. Xo'p aka, xo'p. Xayr, xo'p. Tak, xayr. Ko'zlaringga qara. Assalomu alaykum, hurmatli Instagram muxlislari. Hozir qarshimda sizlar bumerang ko'rsa o'rqatdan ko'zlaringdan oqqan shoda shodat ijod ijod ballasi tomchilar. Assalomu alaykum Shuhrat aka. Tomchilar. Ularning shoda shoda. Shuhrat aka assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Yaxshiman, qam xulosa topib qolgan eshitdim. Nima uni gapozma o'shinga? Bu anaqa sovuq xona sovuqdi. Ha, sovuq qilib. Xulosa sovqatmaydi. Ha. Shanchirda qo'yasiz. Ham fikringiz joyida, ham quloq soqatli. Ma mikrofon nimaga o'kiyu? Bu mikrofon ma o'zimni fikrimni o'zim eshitaman. Aha, yaxshi. Dvaynoy. Hozir ko'rib turibman, ijod pallasi kelib qoldi menimcha, siz improvizator deb eshitganman, okey? Keling shu improvizatorlik alaqasiz bahora tekshirib ko'rsak, okey? Siz hozir bittada she'r to'xtatish ekansiz. Gap bo'lsa talant. Mana misol uchun nima haqida aytsak bo'ladi? Mana misol uchun bugun 1-may. 1-may haqida she'r to'qib bera olasizmi hozir? 1-may. Hozir to'qib beraymi sizlarga? Hozir. Ketdi ukam. Tog'lar ustida bulutlar, bulutlar ostida turnalar, mol qo'ylarda bo'lar burgalar. Juda qichishib ketdi tanam. Voy voy. Etmoqchi, bugun 1-may. Gap bo'lsin. Zo'r zo'r gap. Qo'yil qo'ysh. Bolalar 1-may ekan, 1-may. Bol. Shu yerda stakasi. Seroz, seroz, qavlo ketib qolgan azizim. Sog' bo'ling, rahmat. Tayyormisiz? Ha. Oqlaylik raqsiga ketdik. Qaysi to'g'imiz? Qolmaylar, yaxshi, rahmat. Ye? Ha, g'ayrat. Yaxshimisan, Shodmonov? Oo, hamma boylar-ku, qayerga ketyapsizlar? Xo'rasho, qaysi televideniye? Zo'r TV. Nima? Zo'r TV. Og'zingni to'ldirib Zo'r TV dema, bilib turibman. Pasel olasizlarmi? Yo'q. Xo'rasho, hozir sotamiz.
Bu xonaga pasel kerak emas menchi. O, brata, o, o. Dizayn ku. Pasel olasizmi? 2 tur. Rahmat. Qomasa ekan bularni. Assalomu alaykum. O, bravo. O, zo'r bolalar. O. Pastel olasizlarmi? Nima? Pastel olasizlarmi? Olmayman. Nimaga? 50 ming bo'lishi. Nima qilasiz 50 ming? Bor o'zimizda pastel. Yo, bu yangi, svejiy. Bantani ossanmi, g'ayratmidi? Ha, g'ayratman. Bantani ossanmi? Yo'q. Men ham g'ayratman. Yo'q. G'ayrat tukasi maratman. Balkim sattordirsiz, ha? Cho'lda o'rtaga oldilaring, nima gap, tinchlikmi? To'xtaylar. Hech hayotida g'ayrat qilmay yeganmi? Yo'q. Bitta gap, bitta gap aytib olay. Ha? Ichkaridan uringlar, ichkaridan.